Erkabulan, aylanib ketay, bovurim. Qayda sen? Xudo xohlasa, Saturn Qozog'istonga keldi. Qozog'istonga, Almataga kelib, tok burger yemasak bo'lmasdi. Qaniki, shuncha maqtaganiga yarasha tok burgeri zo'rmikan erka bolamni. Bir yeb ko'rib, o'zimizni gaplarimizni aytamiz. Xullas, burger tayyor bo'ldi. Ayaqda erka bolani kuchiga. Rahmat. Rahmat kattakon. Zo'r-a? Xizmat ko'rsatish yaxshi ekan. Endi buni tatib ko'rib, birgalikda boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Tok burger. Birinchi burgeringni yeyman, keyin o'zingni yeyman. O. Bismillahirrohmanirrohim. Вслед за весенним ливнем раньше придет рассвет, и для двоих счастливых много-много лет будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, Нормальный. будет туман Juda ham shirin ekan lekin. белый, как O'zi maqtaganda kotleti ham shirin ekan. O'zbeklar, qozoqlar, kelinglar. Qozoqlar, o'zlaringiz bovurlaringizni qo'llab-quvvatlanglar. O'zbeklar ham yo'llari tushganda tok burgerdan yeb ko'ringlar. Zo'r ekan. Maza qildim. Tayson og'ayni, senga ham ovolaman, родной.